Yil boshidan qilingan yaxshi niyat, ezgu maqsadlar sari tashlangan shaxdam qadamlar bizni yil davomida ruhlantirib, yaxshi kayfiyat va o'zimizga bo'lgan ishonchni mustahkamlab boradi. Bu esa bizga yanada ko'proq kuch, g'ayrat va shijoat bag'ishlab, g'alabalarga yaqinlashtiradi. Bizning yillik mehmonlarimiz bu narsani o'z faoliyatlarida ko'p marotaba sinab ko'rishgan va shu sababli o'z oldariga qo'ygan maqsadlarga doimo erishgan azizlar kutib oling. O'zbekiston boks bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi katta murabbiyi To'lqin Qilichov va jahon chempionati sovrindori, Osiyo o'yinlari finalchisi, xalqaro toifadagi sport ustasi Shunqor Abdurasulov, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, xush kelibsiz. Marhamat. Kelibsiz. Assalomu alaykum. Kirib kelgan yangi yil bilan muborakbod etamiz. Albatta, To'xta aka, Shunqor, sizni studiyamizda ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Mana 2018-yil siz uchun ham juda ham omadli keldi. Ayniqsa yil yakunida Amerikada o'tkazilgan boks bo'yicha professional reyting jangidagi g'alabalar albatta yurtdoshlarimiz uchun ham o'ziga xos yangi yil sovg'asi bo'ldi. To'xta aka, keling, ana shu 2018-yilning yorqin xotiralar haqida o'zingiz eshitdik. 2018-yil hammamiz uchun juda mana shu yorqin keldi, juda omadli keldi. Sport sohasida, boshqa sohalarda ham juda omadli keldi. Mana shu o'zimizning sohada aytadigan bo'lsak, bu mana shu yil boshidan asosiy tayyorgarligimiz bu Osiyo o'yinlariga qaratilgan edi. 2018-yil shu kalendar jadvalidagi eng katta musobaqa bu Osiyo o'yinlari hisoblanardi. Sportchilarimiz har bir sport sohasiga qaramasak, Osiyo o'yinlariga tayyorgarlik edi. Biz bokschilar ham shu musobaqaga jiddiy tayyorlandik. Plan asosida, mana shu reja asosida tayyorlanib, mana o'zlaringiz ko'rib turganday, Osiyo o'yinlarida juda muvaffaqiyatli qatnashdik, xalqimizni xursand qildik. Shu ma'noda Osiyo o'yinlarida muvaffaqiyatli qatnashib turib ham keyinchalik mana shu siz aytganda Amerikada shu reyting janglarida, jahon chempionlik janglarida muvaffaqiyatli qatnashib, yanada xalqimizni, o'zimizni mana shu sport muxlislarini juda xursand qildik. Bu yil 18-yil Shunqor uchun ham juda omadli keldi, chunki mana shu yosh bo'lishiga qaramasdan bu kashfiyoti, yil kashfiyotiga aylandi. Shu Osiyo o'yinlarida finalchi bo'ldi. Bu o'ylaymanki, bu finalchi Osiyo o'yinlarida finalga chiqish ham keyingi mana shu jahon chempionati, Osiyo chempionati va Olimpiada o'yinlariga bu bir qadam juda katta pog'onaga nima qilgan qadami bo'ladi. O'ylaymanki, kelajakda Shunqor o'sha jahon olimpiada o'yinlarida ham juda katta natijalar ko'rsatadi. Albatta, biz ham mana shu tilaklarga qo'shilamiz. Men ochin aytsam, To'lqin aka, bu janglarni bir necha marotaba maza qilib, maroq bilan tomosha qildim. Umuman sir emas, mana shu oxirgi yillarda sportchilarimiz va ayniqsa bokschilarimiz qo'lga kiritayotgan g'alabalari nazarimda barchamizda vatanimizga bo'lgan mehr, muhabbat, iftixor, g'urur va eng muhimi porloq kelajagimizga bo'lgan ishonch yanada mustahkamlanadi. Hozir bizni ko'plab teletomoshabinlar ko'rib o'tirishdi, ular orasida jajji bolajonlarimiz ham yo'q emas. Ular orasida mana shu Bahodir, Hasanboy, Shunqor, Shahram akamlarga o'xshagan katta sportchi bo'laman degan niyatda yurganlar ham yo'q emas. Mana savolim Shunqorga edi. Hozir Shunqor, ayting-chi, mana sizni sportga, xususan boksga kirib kelishingizda kim sababchi bo'lgan? Bu tasodifmi yoki bu sizning shaxsiy tanlovingizmi? Men boksga 11 yoshimdan kirib kelganman. Shu boks to'garagiga meni buvijonim olib kelgan. Buvijonim olib kelgan va shu boks to'garagiga muntazam qatnashib borganman. Mashg'ulotlarda yaxshi ishtirok etganimda mana shu natijalarga erishyapman. Shunqor, bolaligingizda yastiq bormi, nima bo'lsa do'pposlavergan bo'lsangiz kerak. Yoki endi yoshchilik hammada bo'ladi. Bu joningiz ham bejizga boksga olib kelmagan bo'lsangiz kerak. O'zingizda shu qobiliyat bor. Sho'x bo'lganlar. Juda ham yaxshi. To'lqin aka, sizchi, sizni murabbiylikka kirib kelishingiz qanday bo'lgan? O'zingiz yoshligingizda qaysi sport turi bilan shug'ullangansiz? Biz, masalan, men
bilan shug'ullanganman. Bizning oilamiz ko'p futbolchilar oilasi edi, shu futbolga, lekin mana shu jangovar sportga ham qiziqardik. Bizni boksga olib kelgan mana amakim bo'ladi, dadamni ukalari o'zi yetaklab boks to'garagiga olib borgan. Shu Jizzaxda, o'zi Jizzaxda shu boks to'garagiga qatnashib, keyin Jizzaxdan Chirchiqqa, Chirchiq Olimpiya zaxiralar kollejiga o'qishga kirdim. O'sha yerda Chirchiqda qolib, armiya mana shu sport rotalarida xizmat qilib, shu bilan o'zimni trenerlik faoliyatini davom ettirdim. 2009-yil trenerlik mana shu yoshlar bilan, o'smirlar bilan ishlashni boshladim. O'sha paytda Shunqorlar ham o'smir edi, mana shu Murodjon, Isroillar o'smir bolalar edi. O'shalar bilan birga ishlab, shu mana shu qo'limizdan kelar ekan, yaxshi natijalar ko'rsatdik. Mana Allohga shukr. To'qin aka, bizda teletomoshabinlarimizdan qo'ng'iroqlar bo'lyapti. Keling, hozir ular bilan ham bog'lansak. Alo, assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Maza qilib ko'ramiz. Siz savolim qiziqtiradi. Marhamat, sizni eshityaptilar. Siz yosh sportchisiz, bilasiz, sport faqat g'alabalardan iborat emas. Mag'lubiyatlarni qanday qabul qilasiz? Jangovar formaga qaytishga qancha vaqt kerak bo'ladi? Rahmat oldingiz. Rahmat sizga ham. Demak, mag'lubiyatlarni qanday qabul qilasiz? Yana jangovar ruhni qaytish uchun qancha vaqt kerak? Mana yaxshi savol bo'ldi. Mana yaxshi bokschi, yutishni bilgan bokschi mag'lubiyatni ham talamini bilish kerak. Barakalla. Ikkalasiga ham tayyor turish kerak. Tayyor turish kerak, to'g'ri. Mana mag'lubiyatga uchragan bokschi mana 3 oydan keyin o'zini tiklab, o'zini usta ishlab, tinglovka jarayonini yaxshi qilgandan keyin o'zini tiklab va keyingi musobaqaga tayyor bo'la oladi. Siz barakalla. Musobaqalardan avval raqibingiz haqida o'rganib chiqasizmi? Qanday taktikalari bor? Albatta. Qanday taktikalarni qo'llasangiz siz ustun kelasiz, ha, murabbiylar bilan birgalikda. Biz masalan murabbiylar shu shogirdlar bilan birgalikda shu o'z raqiblarini o'rganish nimasini jarayonini o'tkazamiz, chunki o'shani janglarni ko'ramiz. O'zim murabbiy tarafdan beradigan mana shu maslahatlar beriladi. Eng asosiysi baribir bolani o'ziga bog'liq, bola o'zini shu jangga tayyorlanishi, tayyorgarlik olishi, shu o'zini yo'naltirishi shu narsa, shu g'alaba uchun. Tushunarli. Murabbiylar haqida. Keling, teletomoshabinlarga navbat beraylik. Aha. Assalomu alaykum. Siz jonli efirdasiz, marhamat, savolingiz bo'lsa. Alo, bizni eshityapsizmi? Alo, alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salom, xayrli kun, marhamat. Kasbim o'qituvchi. Savolim To'lqin akaga. Boks bo'yicha terma jamoamiz bugungi kunda jahondagi eng kuchli jamoa hisoblanadi. Bunda albatta murabbiylar zimmasi juda katta. Bunga erishish oson bo'lmagan bo'lsa kerak. To'g'ri, oson bo'lmagan va uning murakkabliklari haqida to'xtin aka. Men shu endi chempionlarni chempion qilish. Buni ustida, buni tagida juda katta mehnat turibdi. Albatta. Chunki birinchi navbatda shuni aytmoqchiman, mehnat turibdi, keyin shu nima edi, bolalarni ustida ishlashda eng katta nima intizom. Intizom, vatanparvarlik. Vatanparvarlik, intizom bor joyda bu natijaga olib keladi. Chunki buni mana shu 100% o'zimga ishongan holda aytayapman. Odamda davlat manfaati har doim birinchi o'rinda turadi. Xalq, davlat manfaati, shu narsani bilgan sportchi, shu narsani tushungan sportchi natijaga erishishga katta mana kuchga ega bo'ladi. Chunki xalq sizni tanisa, uje u keyinchalik xalq sizni tanisa, u sportchi uchun ham o'zi uchun ham bu juda katta muvaffaqiyat hisoblanadi. Shuning uchun birinchi navbatda shu intizom i mehnat turibdi. Mehnat qilingan, intizom bilan qilingan mehnat
Albatta bu natijaga olib keladi. Bilasizmi, vatanga, xalqqa, millatga bo'lgan sadoqat menimcha ilhomlantiruvchi kuch bo'lsa kerak. Albatta, ilhomlantiradi. Bu nima uchun, maqsad uchun qadam tashlatadi. Albatta. Bu narsa bu narsa har bir sportchi uchun kerak deb o'ylayman. Chunki u narsa sportchilarda bor, shu narsa bor sportchilar bu mana shu natijalar ko'rsatyapti. To'g'ri aka, aynan sizlarni tashrifingizlar sababli biz oshxonamizda siz uchun jasmindan choy tayyorlandi bugun. Jasmin tibbiyot nuqtai nazaridan ham yaxshi kayfiyat bag'ishlaydi, ham tonus bag'ishlaydi. Menimcha sportchilar uchun uni sizdan buni sizdan haqiqatan jasmin. Bilasizmi, murabbiylar haqida gapni boshlabmiz, ochig'ini aytsam, juda katta muxlisiman. Aynan boksni muxlisiman. Mana shu boks jarayonida nafaqat ring ichidagi voqealar, balki ring atrofidagi voqealar bir alohida e'tirofga sazovor, ayniqsa murabbiylar xatti-harakat. Mana bitta savol tug'iladi. Mana hozirgi texnologiyalar sababli o'sha murabbiylarni sportchiga, bokschiga aytayotgan gaplari doim eshitilib turadi. Bokschilar mana shu gaplarni eshitadimi, rioya qiladimi yoki o'sha jarayonga berilib ketadi? Umuman bundan bir siz rosa sizdan barcha murabbiylarimiz harakat jon kuydirib, bundan samara bormi? Ha, albatta, chunki bizda murabbiylarda shunday nima bor, undan ko'ra o'zimiz tushganimiz yaxshi deydi ringga chiqib. To'g'ri. Endi u bokschini bu psixologiya ko'proq ruhiy nimasiga bog'liq, o'zini tutib eshitishni biladigan bokschilar bor, eshitishni bilmaydigan bokschilar bor. Eshitishni bilmaydigan bokschilar u ko'proq mag'lubiyatga uchraydi baribir. Murabbiyni eshitgan bokschi u значит u mana shu jangni nazorat qilib boryapti. Nazorat o'z qo'lini ostida, o'zini qo'lida. Shuning uchun u bokschi murabbiyni ham eshitadi, shu aytganini qiladi ringda. Tushunarli, to'g'ri. Shu savolni shunqorga ham bersak o'zi. Bokschi sifatida sizga yordam beradimi yoki umuman eshitmaysizmi? Albatta yordam beradi. Tasavvur qiling, to'g'ri aka, bugun yo'l. O'zimiz suhbatlashib o'tiribmiz. Murabbiyni aytganini qilmasangiz, bu o'zingizni his-hayajoningizni yenga olmaysiz. Bu mag'lubiyatga yana bir qadam oldinga tashlagan bo'lasiz. Bu murabbiyni aytganini qilmasangiz, bu berayotgan shu zadaniyalarni bajarmasangiz, bu mag'lubiyatga uchraysiz albatta. Shunqor, mana yosh bo'lishiga qaramay shunday g'alabalarni qo'lga kiritdingiz. Xudo xolasa oldinda bundanda yuksak g'alabalaringiz bor, albatta bunga umidvormiz. Bitta savolim. Inson qaysi yo'nalishda faoliyat yuritmasi, mana jon lifer bo'ladimi, boshqa xizmatda bo'ladimi, hayajon bo'ladigan soniyalar, daqiqalar bo'ladi. Sizlar ringga chiqishdan oldin hayajonni qanday yengasiz? Buni sir sanoatlari bormi? Albatta, hammada hayajon bo'ladi. Bu hayajonni yengish uchun birinchi bob o'zimizni, o'z kuchimizni shu yengib olishimiz kerak. Balki chuqur-chuqur nafas olarsiz, qanaqadir usullari bordir. Hayajon bu ehtiyot chorasi. U hayajon bo'lmagan bokschi o'zini mana bu himoyadan ancha himoyasi nimasi susroq bo'ladi. Suslashdi degani. Hayajon u odamni mas'uliyatga nima qiladi? Himoyani ko'proq shu yutqizishga nimasini oshiradi, ana himoyasini. Shuning uchun hayajon bo'lish kerak. Hayajon bo'lmagan bo'lmagan nimalardan boshimizdan o'tgan, bizning shogirdlarimiz o'zimizni boshimizdan shu bokschi bo'lganimizda o'shaning uchun hayajon bo'lmagani uchun ko'p nima xatoga yo'l qo'yganmiz. Tushunarli. To'xtaganki shu o'rinda murabbiy sifatida shu savolni berishim kerak. Mana sportchilarni katta sportga tayyorlagan paytda aynan nimalarga ko'proq ahamiyat beriladi? Mana qobiliyati bor. Ba'zi bir yigitlarimizni o'sha jismoniy ko'rsatkichlari to'g'ri keladi. Ba'zilar shu o'zi xohlagani uchun, ba'zilarda qobiliyat borligi uchun umuman katta sportga. Men shuni bilaman, katta sportga shu sportchini sportchi qilib tayyorlashda atrof muhitga e'tibor berish kerak. Eng katta narsa bu, chunki boshqa murabbiylar ham shu gapimga qo'shiladi. Atrof muhiti uni shu uyda uyqudan turib kechqurungi uyquga yotguncha nima qilishidan, shu atrofida kim, keyin ota-onasining siz bilan nima, masalan siz hamkorligi sizni qo'llab-quvvatlashi qaysi ma'noda, masalan
siz oq deb tursangiz, u qora deb tursa, u ish bo'lmaydi. Chunki bola bar ota-onasini aytganini qiladi, ha, trenerni murabbiyni aytganini qiladi. Shuning uchun eng katta e'tibor, ha, shu birgalikda olib borilsa, shu bola katta sportga ham, shu hayotga ham to'g'ri yo'l bilan kirib borishi katta ehtimol. Tushunarli. To'lqin aka, xabaringiz bor. Biz ko'rsatuvimiz an'anaviy nafaqat oshxonasi, balki an'anaviy sport maydonchasi ham mavjud. Ertalabdan biz nafaqat qiziqarli ma'lumotlar, balki barchamiz uchun, muxlislarimiz uchun foydali bo'lgan tavsiyalarni ham berib boramiz. Doimiy ravishda nazarimda bugun ko'rsatuvimizga chempion hamda uning murabbiyi tashrif buyursa-da, biz bundan foydalanmasak, menimcha biroz noto'g'ri bo'lardi. Agar qarshi bo'lmasangiz, muxlislarimiz uchun bir nechta mashqlardan ko'rsatib bersangiz. Bo'ladi, marhamat. Marhamat. Demak, teletomoshabinlarimizni ham bizning an'anaviy sport maydonchamizga taklif qilib qolamiz. Albatta. Va biroz chetroq turganimiz yaxshi, adashmasam, ro'zi qol. Demak, ilk mashqlarimiz qanday boshlanadi? Professional mashqlardan, murakkab mashqlardan ko'rsatsam bo'ladi. Aha, marhamat, bemalol. Teletomoshabinlarimiz orasida ko'plab sport muxlislari, jumladan siz muxlislaringiz ham mavjud ular uchun. Masalan, hozir shu kombinatsiyani ishlaymiz. Boks nimasi, mana shu boks muxlislariga, boks yosh bokschilarimizga, mana shu murabbiylar yaxshi biladi. Hozir 1-2 zarbasi bor u, hamma bokschi yaxshi biladigan zarba, bu odatiy zarba. Mana shu raz-dva deydi, 1-2 deydi. Dvoychka deydi. O'sha zarbani sal murakkabrog'ini qilamiz. Shunqor chapaqay bokschiligi sababli biz ko'proq shu jigar nimasiga, sohasiga shu zarba berishga harakat qildiramiz. Shu bu degani chapaqay bokschilarga juda qo'l keladi. Oldin masofani ushlab olamiz. Masalan, bu hozirgi kombinatsiyani ko'rsatib, keyin izoh berib aytishim mumkin. Lekin ro'zi chap qo'l bokschilar raqibi uchun noqulay raqib hisoblanadi. Zarbani. Bu hozirgi ko'rsatgan nimami kombinatsiyamiz. Mana shu 1-2 zarbasini shu jigar qismiga urish bo'ldi. Shu birinchi shu zarbani to'g'ridan-to'g'ri urib ko'rsatdi va ikkinchisi o'sha jigar qismiga. Oxirida yonga urilgan shu yondan berilgan zarbamiz yonga o'tish u degani raqib zarba qabul qilgandan keyin albatta tashlanishga harakat qiladi. Shuni o'ziga tegizmaslik sababdan yonga o'tkizish bu muddao, ayni muddao. Tushunarli. To'xtang aka, shu o'rinda yana bir narsaga aniqlik kiritib keling. Mutaxassis sifatida men juda ham yaxshi bilaman, zarba bilan taktikaning uyg'unligi juda ham muhim. Albatta. Shunday emasmi? Albatta, 1000 zarba kuchli bo'lgan bilan taktika qo'yilmasa, uni foydasi kamroq bo'ladi. Zarba taktika bor, nima ishlatilsa, o'sha zarbani ishlatish o'rinli hisoblanadi. Ha, chunki samaradorligi oshadi. Qo'ng'irog'imiz bor, To'lqin aka. Deli tomoshabinlarimiz, alo, eshitamiz sizni. Alo, sizni eshityapmiz. Marhamat, jonli efirdasiz. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men Gulchehrat Jabarovaman. Sizlarni ko'rsatuvingizni juda sevib tomosha qilaman. Yangilik bor, sizlarni kirib kelgan yangi yil bilan tabriklamoqchiman. Rahmat. Men savolim To'lqin akaga. Marhamat, sizni eshityaptilar. Sportchi raqibiga nisbatan qanday munosabatda bo'lish kerak? Uni hurmat qilish kerakmi? Nafratlanish kerakmi? Yoki befarq bo'lish kerakmi? Rahmat. To'lqin aka, mana shu sizni fikringizni bilmoqchiman shu haqida. Rahmat. Aslida har bir sportchining maqsadi g'alaba, aslida, lekin raqibga nisbatan qanday munosabatda bo'lish kerak? Raqibga nisbatan endi hurmat ko'rsatgan juda yaxshi, chunki bizni mana shu nima odobimizga, o'zbekchilikka, o'zbek mentalitetga bu hurmat qilish, nima qilish juda yarashadi. O'ylaymanki, mana shu hurmat qilib raqibni ham yengsa bo'ladi. Juda katta shu narsani ko'p kuzatganmiz, odam hurmatini joyiga qo'yib va o'sha ishini jang ringda nima qilib bergan, g'alabasini
qo'lga kiritgan. To'g'ri aytdik. Mana shu hurmatni, raqibga bo'lgan hurmatni ayniqsa men ko'plab o'zimizni milliy sport turlarida kuzataman va yigitlarimiz sport turlarida ham mana shu hurmatni endi ko'rsatib berishyapti. Bizga hurmat qilish yarashadi, bizni nimamizga, intizomimizga, bizni urf-odatimizga. O'shaning uchun shu bokschilarimiz hurmat bilan ko'proq chiqadi, o'zlaringiz ko'rgan. G'alaba qozonishdan sirlardan biri ham shu bo'lsa kerak. Keling, to'lqindagi mashqlarni davom ettirsak, bu qat qiziqarli bo'yapti. Hozir yana bitta nima shu kombinatsiya ko'ramiz. Bu chapaqaylik uchun dedim, yana shu jigar qismiga zarbani yana boshqa turi bor. U degani mana qarshi zarba, strechni zarba hisoblanadi. Mana shu u sapernikni urgan zarbasiga qarshi uriladigan zarba. Bu zarba eng nima opasni tarafi, masalan, bu primoy urishi ham mumkin. I jigarga ham urishi mumkin. Buni eng nimasi shu qo'rqinchli tarafi, kuchli tarafi bu nimada, mana shu boks sohasida eng kuchli zarbalardan bittasi deb murabbiylardan so'rasangiz, u strechni zarba deydi, qarshi zarba. Chunki to'g'ri urilgan zarba 50 kilo chiqilsa, qarshi zarba уже 50 ta raqibning zarbasi ham qo'shilib 100 kiloga yetadi. U degani siz raqib ham sizga urishni boshlaydi, o'shanga qarshi zarba oladi. Ikkita kuch birlashadi. Bu u hamma zarbadan kuchli hisoblanadi. Shuning uchun ko'proq mana shu zarbalarni o'z ustida ishlasa, shu bokschilarimizga juda katta to'lqin aka, mana hozir siz shunqori chapaqay deb aytdingiz. Odatda biz sport janglarini kuzatadigan bo'lsak, sharhlovchilar chap qo'li bilan urdi deb alohida ta'kidlab o'tishadi. Chap qo'l bilan chap qo'l kuchliroq bo'ladimi? Yo'q, ringga chiqqanda chap qo'l bu masofani saqlaydi. Chap qo'l eng asosiy rolni ishlab qilgan uchun. Odatda bokschilarimiz o'naqaymi, chapaqaymi? Nimalar kim? Odatda bokschilar ko'pchilik unaqa bo'ladi, ko'p. Chapaqay kam uchraydi. Endi chap qo'lni ko'p ishlatilishi mana shu nimalarimiz nimada boshlovchilarimiz chap qo'lda ko'proq shu ish bajarilgani uchun chapaqaylarning imkoniyati kengroq, shunday desak bo'ladimi? Chap qo'lni ko'p ishlatadi. Keyin chapaqayning imkoniyati kengroq deydi. Chapaqay nimasi kam uchrashligi uchun, chapaqay bokschi kamroq uchrashi uchun chapaqaylar imkoniyati ana boshqacha deb nima qilinadi? Chap tarafdan jigar qismiga urish osonroq. Masalan, o'ng tarafdan urilsa, jigar qismi yo'q hisoblanadi odam tanasida. Chap qo'lda turilsa, jigar qismi osonroq nima qilish. Jigar qism deganim eng nozik joy hisoblanadi. O'shanga zarba berilsa, u bokschini ancha foiz yutug'iga olib keladi. Tushunarli. Aynan shuning uchun ham chap qo'llik bokserlar eng xavfli raqib hisoblanadi va shu o'rinda jigar deyapmiz-ku, mana jigarlarimni olib ketishdi. Chunki men shu ona sifatida ham shu boksni o'zi tomosha qila olmayman, yuragim chidamaydi. Shuning uchun Shunqorga bitta savol bermoqchiman. Onajoningiz sizni janglaringizni tomosha qila oladilarmi? Yo'q. Shunqor, siz atayin chap qo'lda ko'proq ishlaysizmi yoki yozgandachi o'ng qo'lda yozasizmi? Yo'q, yozganda ham chap qo'l. Baribir chap qo'l. Bu qilga. Shuni aytsam, hozir ko'plab teletomoshalar orasida mani o'g'illarim ham bor. Aynan shu fursatdan foydalanib, yana bir maza qilib mashqlarni ko'rsak. Marhamat. Boks men uchun eng nozik. Alo, bu hozir ko'rsatgan nima upražneniyamiz? Mana shu jigar qismidan urgandan keyin kalla qismiga ko'tarish. Bu degani shu bitta qo'lda ikkita zarba dublirovat qilish deyiladi. Bu ham juda effekt beradigan nima hisoblanadi? Zarba hisoblanadi. Samaradorlik zarbalardan bittasi. Bu ham birinchisi strechni uriladida qarshi, ikkinchisi to'g'ridan to'g'ri beriladi. Shu qarshi urilgandan keyin nima raqib chalg'igandan keyin ikkinchi udar beriladi. To'g'ri aka, odatda sportchilar irimchi bo'lishadi deyishadi. Siz bunga qanday qaraysiz? Biz bunga oddiy qaraymiz. Kimdir irimchi, bizni shogirdlar irimga uncha nimasi yo'q. Hamma narsasi yaxshi tayyorgarlik. Tayyorgarlik, kuch i shu xudo deb ringga chiqadi, shu xalqimiz deb, davlatimiz deb.
To'g'ri aka, qo'rqinchli biroz bo'lishiga qaramasdan juda ham qiziqarli va maroqli suhbat bo'lyapti, lekin shunga qaramasdan biz vaqtni hisobga olishimiz kerak va bizni Telegram qarshisida ko'rib turgan va men ham mana Shunqor akamga o'xshagan professional bokschi bo'laman, chempion bo'laman deb o'tirgan yosh yigitlarimizga murabbiy sifatida tilaklaringiz va tavsiyalaringiz. Murabbiy sifatida tilaklarim yosh bokschilarimizga birinchi navbatda intizom bilan o'zi mana shu tanlagan sohasini intizom bilan bajarishlik. Har bir shu tanlagan sohasiga katta nima bilan e'tibor bilan qarashlik, astoydil bilan shug'ullanish va mehnat qilish. Mehnat qilish i nima demoqchiman? O'z ustida ishlagan bola albatta maqsadiga erishadi. O'z ustiga maqsad qo'ygan bola o'zini mana shu har bir rejasini reja asosida shu o'ylagan maqsadini reja asosida bajarib kundalik tartibini to'g'ridan to'g'ri bajargan bola u albatta o'z maqsadiga erishadi. Va yuqorida siz aytmoqchi, agar farzandim professional sportchi bo'lsin degan ota-ona albatta farzandiga ana shunday sog'lom psixologik muhit va qo'llab-quvvatlashni ta'minlashi kerakligi haqida aytib o'tildi. Shunqor muxlislaringizga tilaklaringiz bo'lsa. Yangi yil 2019-yil bilan hammani chin qalbdan tabriklayman. Xudo xolasa hammamizga omad, baxt, sog'lik, salomatlik olib kelsin. 2018-yil erishmagan yutuqlarimizga 2019-yil albatta erishishni tilab qolaman. Barakalla, rahmat. Chiroyli tilaklaringiz o'zingizga ham yor bo'lsin. Sizdan ulkan-ulkan g'alabalarni kutib qolamiz va albatta vatanimiz shonini yanada ko'klarga ko'tarishingizga ishonamiz. To'lqin aka, sizga ham tabriklaymiz. Kirib kelgan yangi yil bilan barcha ezgu niyatlarimiz, oilangizga tinchlik, osoyishtalik, eng muhimi ko'plab chempion shogirdlarning murabbiy bo'lib yurishingizni tilakdoshimiz. Tashrifingiz uchun rahmat. Rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling, yaxshilik tilaylik.